ta'zim qilishni unutdingizmi? Senga alohida sen. Ovozingni o'chir. Gapingni qaytar. Men bitta gapiraman. Takrorlanishni yoqtirmayman. Sizlarni bir zarbda yo'q qilishim mumkin. Ahmoq. Ajoyib. Sen mendan ancha ojiz ekansan. O'rningni bil. Zot past ko'p bak. Amaterasu. Juda qaysar ekan. Buni hozir qilmoqchi emasdim, mayli. Boshladikmi? Nima? Juda sekinsan. Yanada ko'proqini xohlayman. Chibaku tensei. İltimos, meni xursand qilishdan to'xtama. Sen juda kuchli ekansan, ammo hududni kengaytirish yovuzlik qabri. Endi oldingidek emas. O'zgardi. Shuncha ishlardan so'ng ularni shunday qoldira olmayman. Bastir, yetar. Bunga yo'l qo'ya olmayman. Men buni ishlatgan uchinchi uchixaman. Susan ona. Ana endi esa o'lib ketdi. Sen o'zi nimasan?